hozirgi vaziyat hammamizda bir muammo bilan o'tiribsizlar. Misol uchun, hozir bitta chiqsanglar yana o'sha bir narsalar boshlanib ketadi. Kimdirning qarzi bor, kimdirning bolasi betob, kimnikidadir nimadir holat, kimnidir eri bilan holat, kimnidir eri betob, hamma nimadir dori borishingiz kerak, har xil holatdasizlar. Uyingizga borasiz, bismillah aytib bitta qog'oz olasizda, Allohim, men bu dunyoga ayol bo'lib kelganimdan roziman. Ayolligim uchun roziman, muslimaligim uchun roziman. Davom ettiravering. Tashvishdamisiz, problemadamisiz, pulsizmisiz, roziman. Robbim, men roziman. Har bitta holatingizga. Hozir yerim ichyaptimi, roziman. Bolam manaqa ahvoldami, roziman. Kasal boqib o'tiribmanmi, roziman. Qaynagachim kelib har kun urushib ketyapti, roziman. Anaqda muncha pulli qarzim bor, roziman. Yozganda biza barmoqlarimiz bilan yozganimizda on ostimizga urug' ekiladi. Bu bizani boshqaradi, miyamiz boshqaradi, on osti boshqaradi.